Do'stlar, sizlar bilan Goblox kanali. Bugungi videoda men har doimgidek do'stim bilan mana shu o'yinda o'ynab, kim zo'r kuchayish o'ynaymiz. Agar do'stim kuchayib qo'ysa, men 70 Robux tashlab beraman. Agar men zo'r kuchaysam, u menga 70 Robux tashlab beradi. Qani, let's go. Xo'p, bugun xo'p, marta bunday qilyapti. U yo'q, mana qaranglar. Onyx, давай. O, li Larila tortib oldim. Xo'p, qaranglar. Shu aytgandek 70 Robux. Ну, o'rtog'im aytyaptiki, 5-6 ta video chiqargandan keyin 120 Robux qilaveradi deyapti. Ну, karillayapti-da, короче. Xo'p, epic. Man Rareni olish kerak. 58 ga. Yo'q, yo'qot. Yo'qot. Xo'p, mana yana bitta Lililarni olamiz, mayli. Xo'p, mana shunaqa orqani tortish arqon tortish kerak ekan. Bilaman, kelib qoldim. Короче, arqon tortib, mana shunaqa bir olish kerak. Kim zo'r kuchayish bu yerda. Agar o'rtog'im kuchayib qo'ysa, unga 70 Robux tashlab beraman. Xo'p, men arqon-parqon kuchaytira olmayman. 1K ekan. Yo'q-ma, yo'q. Mayda. Nima, hozir men 1K yig'ishim kerakmi? Voy, mana uni olamiz. Ya, qiyin. To'xta, mana uni. Yo, to'xta, qaytar, qaytar. O'lma buni. Man yaxshi. 40 ta. Yaxshi. Man qaranglar, necha sekund? 62 mi? Shu mana. 602 sekund ekan, sekund ekan. 603 ekan, bilmayaptim. Xo'p, o'sha 13 minut vaqtimiz bor. 10 dan beradigan. Xo'p, 300 ming. 300 ming topish qiyin-da. Xo'p, yana olishim kerak, yana. Xo'p, mana Tripitropani olamiz. 18 yo'qmi? Yo'q. Давай mana shuni olamiz. 300 ekan, sal. Короче, ko'p vaqt ketadigan o'yin ekan. Orqadan keyin bir rota kelishim qaranglar. Mythical olyapti. Yo'q-ma, yo'q. Nima bular? Xo'p, давай tezlash, tezlash. Bos, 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 bos. Ekranni bos, ekranni bos, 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 bos deydi-yu. Xo'p, albatta, mana 70 Robuxga bundan oldingi 70 Robuxga mana shunaqa kiyim oldim. Ну, shu o'zimda Robux bor edi. Shu 130 Robuxgami shu kiyimim o'zimda bor edi. 37 lik aytdi. Tort, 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 ol, ol. 37. Yaxshi, 770. Yo'q, qiyin, qiyin. U 350 zo'rg'a oldim men. Tripitropani. U 1K bo'ldi pulim. Hop, men yangi arqon olishim kerakmi? 1Kmidi? Da, 1K. 5lik u oldim, yaxshi. Kuchayish bor. Hamma o'yinda boshidan kuchayib ketmaymiz-u. Ну, agar друзья tashlamoqchi bo'lsanglar, menga emas, o'rtog'imga tashlanglar, chunki men akkauntimga to'g'risini aytsam, друзья yig'ishni ja yaxshi ko'rmayman. Yoqmaydi ham, to'g'risini aytsam. Ну, rostdan-da, u bir marta 200 tami друзья mda odam bo'lgan payt o'rtoqlarim orqasidan kirolmasdan yurganman-da, qidirib, zo'rg'a. O'shaning uchun menga emas, o'rtog'imga tashlasanglar oladi. Mana anime stick, mana shu. Mana shu profilda, report emas. Nima? Mana. Mana shu profilda mana shu o'rtog'imga durust tashlasanglar oladi. Anime stick mana ko'rsatyapman. Mana anime stick. Tepasidagi menman, menga tashlamanglar, baribir ololmayman. Shu aytdim sababini. Yoqmaydi, shuni negadir. Bo'lmaydi-da. Xo'p, bizda qoidalar ham bor. Narsa olish mumkin emas birovlardan. Keyin gruppaga joyim bo'lib ham olish mumkin emas. 37. 37 K ekan. Yo'q, bro. 30 K. Mana buni olamiz. 440 lik. Yo'q, men strawberry elephant. Yo'q, olish mumkin emas-da, jigarim. Olish mumkin emas. Yo'q, men bilmayman, mana shunaqa o'yinlarga kirsam, odamlar o'zida o'zi oldimga brainrot bergisi keladi. Nimaga unaqa bilmayman. Skinim zo'rmi shunchalik? Xo'p, 35 dan beryapti, yaxshi, 35. Xo'p, keyingi arqon 5 kamida, 5 ga bo'lishi kerak. Ha, u 5 ga ekan. Yomon fol ochaman. 16lik, 5ga, 2galik, 200k, 1k. Man 1kni olaman, yaxshi 1k, 1k. Davay. Olaman mana shuni ishoninglar. 1k emas. 48 rubl arqon tortishi 1k ekanda. No, agar mana shu o'yinni o'ynamoqchi bo'lsanglar, albatta описаниеda bor. O'yinni nomini yozib qo'yganman описаниеda. Уже oradan 5 minut vaqtimiz o'tdi, почти 6 minut. Agar ishoninglar, o'rtog'im bilan zo'r kuchayib ketsam, menga 70 Robux tashlab berar. Keyin yana bir bor olamanda, narigi videoda ko'rsataman o'sha yangi olgan skinimni qanaqaligini. Xo'p, mana buni kuchaytiramiz. Yaxshi, 68 beryapti. Xo'p, mana bularni sotaveramiz. Xo'p, yana musurlari bor, 20, mana buni sotaveramiz. Xo'p. 4K pulim bor ekan, mana buni kuchaytiramiz. 2K 77 dan beryapti. Xo'p, men yangi arqon oldim. 33lik. Mana buni olamiz, 1.4klik. 250kaga ezoq. Man Mateo. 3K. Bu 3klik. Olaman, mana shuni olaman. Давайте, yaxshi, mujik. Man qaranglar, 3K qancha? Sekundiga 190. Tortish 3.2k ekan tortish. Xo'p, mana shuni olsam normalniy kuchayaman. Yaxshi, mujik. Yaxshi, davay, mana bularni sotib olamiz. Bo'ldi, o'zi bilan davr o'tdi. Man qaranglar, 1.5k kuchaytirar ekanman. O, 10kmi? Buni keyin yo'q. 15k ekan, mayli. 15k qilib tursam. Xo'p, 76k ga Mateo. 76 sekund ekan. Birorta kalik topib bo'lsam olaman-da shu kalikni. Maytdan ko'raymi? 59 sekund, 5. 5 deganim 5. Normalniy kelmayapti. Shef kra dobro. Bu man qaranglar. To'xtanglar. Короче, bolalar, afsuski, o'rtog'imda problema bo'lib qolib, svet o'chib qoldi, afsuski. Endi u ham 70 Robuxdan quridi, qoldi deganim, men ham 70 Robuxdan qoldim. Nima qilamiz endi? Afsuski, shu svet o'chib qoldi. Endi mayli, bir o'zim o'ynayveraman. 12 kalikni olamiz. To'xta. Sekundiga 800 mi? No mayli, endi bir o'zim o'ynayveraman. Endi Robux hech kimga tashlab bermaydi. Xo'p, speed pipid yo'qmi ekan bu yerda? Sel bor ekan. Afsuski, svet o'chib qoldi, problema bo'lib qoldi. Bir k beryapti уже. Уже bitta bir kaligim bor, уже bir kalik bor. Bu odin. Xo'sh, patch bu 700. 10k. Birorta kalik chiqib, bu mana. 100, 110, 105ga harakat qilaymikan? No, lekin bir 2 minutcha mana shunday qilib o'tirsam ola olaman desam, yo'q, 2 minut emas. Ola olgan, u 3 kaligim bor. Yo'q, men qaranglar, tortishni qaranglar bolalar, tortishni qaranglar. Уже 3 kaligim bor. Yaxshi, mujik, davay. Men what, an tortib qo'ydi. Ha, bu bir-biring narsangni ham tortsang bo'lar ekan bu yerda. Yo'q, narsamni tortib qo'ydi 3 kaligimni. Rozi emasman. 700 ga. Bir kalik. Mayli, mana shuni tortaylik. O'rtog'im ham chiqib ketdi-da. No, mayli, endi menga ham emas, unga ham emas, Robux berilmaydi. U anavini qaranglar, 100mi? 200 ga. Yo'q, mashina olmasam bo'lmaydi. 17 ga. Polniklik, polniklik, davay. Klik qilishimni eshityapsizlarmi bolalar? Buni olmasa bo'lmaydi. Anavi qaranglar, smurfga talashishyapti bolalar, qolganlar. Boya 100 kalikni qanaqa tortdim? Cho'ta buni sekin tortyapman. Bu anavi bitta qiz oldi. Qo'limdagini olib ketishmasa bo'ldi. Endi buni tortib olay bolalar. Men qaranglar, izvatsiya qilyaptim bular. 5 kalik. Davay, mana shuni olay, tortib olish kerak. Mana bolalar tortib olyapman. Davay, 5 kalik bo'ladi. Yaxshi, 5 kalik men qayerdan keldi bu? Bir boya tortib oldim aytgancha 1 kalik. Xo'p, 1 kalik tort. Men qo'yamiz uyga. Buni ham qo'yamiz. Xo'p, bolalar, yaqinda 15 minutdan ko'p video ham videolarimga preview qo'ya oladigan bo'laman. No, hozir aytyaptiki, 50 mingga deyapti. Agar kimdir bilsa, iltimos menga qo'yib yuboringlar, o'zini qilib beringlar. Lichkam beraman. O'rgatinglar. Mana shu Telegram lichkam, Telegram lichkaga yozib yuborsanglar, Amerika nomerlar bo'lsa yoki kimdir bilsa, o'shan o'rgatib yuborsanglar, qo'yardim. No, 50 mingga qildiraveraman, mayli, nima qilaman endi, boshqa ilojim yo'q. Videolarimga muhimi preview qo'ya olaman. Muhimi shu. Boshqa iloj yo'q-da bolalar, nima deysizlar? 400 kalik arqon 550 dan berar ekan bir. Endi normalizm topay. 3 kalik. No, olamiz. No, normalni tez tortyapman, ha. Короче, agar o'yin yoqib qolgan bo'lsa, описаниеda bo'ladi, o'yin nomini yozib qo'yaman va albatta videoga like bosib, shuncha harakatimiz uchun obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Shuncha harakat qilib video olyapsizmi? O'rtog'imni set o'chib qoldi, afsuski. Texnik nosozliklarga ko'ra, ja texnik emas endi. Nima bo'ldi? Vaqt tugadi o'sha ham. 13 minut bo'ldi. Vaqt tugadi. No, afsuski o'rtog'im narsalarni ko'ray desam, o'rtog'im o'yinda yo'q. Bilmayman, balkim maktabga ketgan bo'lishi ham mumkin. Bo'ldi. Короче, nechkalik ishlabman. Ko'rib bo'lmasmikan birdaniga? Yo'q, ko'rib bo'lmas ekan. Hop, 1 1 8 9 9 2 ga, hop 9 bo'lsa 11 11 1 ga 2 ga 3 bo'lsa 11 5 ga 4 8 3 4 5 6 10 11 12 2 ga 4 ga qo'shsak 16 ga yu, короче, 16 ga sekundga topar ekanman. Va albatta hammaga xayr, like va obuna bosib qo'yinglar. Agar o'yin nomiga qiziqsanglar, описаниеda bo'ladi. Agar ikkinchi qism chiqmoqchi bo'lsa, 35 ta like qilib bersangiz, albatta ikkinchi qism do'stim bilan chiqaraman. Albatta do'stim bilan. Maytdan tekin narsalar bor ekan. Hammaga xayr.